bismillahi rohmanir rohiym i rahmaullohning ahkamun disa kitoblaridan bugun sanamiz yigirma ikkinchi mart ikki ming yigirmanchi yil sahobalardan keyingi ayollardan misollar keltirilayotgandi shundan fotima bintul husayn ibn ali ibn abi tolib ali roziyallohu anhuni o'g'illari husaynni qizi fotima bu ayolga hasan ibn hasan ibn ali uylangan ekan ya'ni kim hasan ibn hasan ibn ali Aa, ali roziyallohu anhuni nabirasini o'g'lida hasanni o'g'li hasan, hasan. demak bu o'zini amakisini qiziga uylangan bo'lyaptida chunki fotima bintul husayn dedik bu kim bo'lyapti hozir unga uylangan hasan ibn hasan bo'lyapti amakisi husaynga sovchi qo'ygan ekan xullas amaks husaynga e sovchi qo'yyapti ya'ni hasanni o'g'li hasan shunda amaks aytgan ekanki ey jiyanim men o'zi buni sendan kutgandim ya'ni shu senga beraman deb yurardim shu qizimni aka ukalar bir biriga berganda haligi eshonlar biz faqat bir birimizga beramiz degan urf odat ham shundan qolib ketganda lekin avvalda ular bir biriga berganini sababi chunki ular o'sha bitta oilada hammalari taqvodor odamlar bo'lgan shuning uchun ham birovga bersak bir betaqvo joyga tushib qolmasin deb bir biriga bergan hozir bir birimizga beramiz deydi betaqvo bo'lsa ham aslida esa u bir taqvo evaziga bir biriga berishlikka ular ya'ni harakat qilgan men bilan yur degan o'zi bilan birga olib chiqib uyiga olib borgan jiyanini ya'ni husayn keyin u kishi unga ikkita qizini chiqargan biri fotima ikkinchisi sakina aytganki ey jiyan tanla qaysi biriga uylanasan degan u fotimani tanlagan fotimani unga turmushga bergan keyin o'sha hasanga ya'ni hasanni o'g'li hasanku o'lim hozir bo'lgan vafot etyapti bir kun endi oradan qancha vaqt o'tib xotiniga aytganki ey fotima sen rag'bat qilinadigan xotinsan degan ya'ni husaynni qizi bo'lgani uchun endi hamma uni xotin qilishga harakat qilganda rasulullohni nabirasini qizi deb aytganki men shu ko'rib turganday bo'lyapman degan abdulloh ibn amr ibn usmon meni janozam chiqqandayoq otida sochini tarab kelib u choponini kiyib olib odamlarni da yon tomonida senga o'zini ko'rsatib yurib qoladi u degan ya'ni demak sezgan ekanda de, o'lsa unga xotiniga ishqivoz ko'p ya'ni shuning uchun ham xotiniga aytyaptiki men o'lganimdan keyin ko'rasan abdulloh ibn usmon degan odam e, bu endi bir bo'lsa shu usmon roziyallohu anhui nabirasi bo'lyaptida endi bu odam yoki boshqa usmon kim bo'lsa ham xullas shu seni oldingga kelib sochini tarab yurib qoladi me o'lganimdan degan choponini kiyib sen kimga tegsang teg lekin shundan boshqaga tegdegan men o'lganimdan keyin degan yomon ko'rgan ekanda shu odam demak sezganda hayotligida xotiniga masalan bir nima nazar qilgan bo'lganmi boshqa qilganmi sezgan qisqasi ya'ni chunki men dunyoda o'zimdan keyin sendan boshqa bir g'am qoldirmayapman degan eng yomon ko'rgan odamim o'sha o'shanga tegman lekin degan xotini unga aytganki sen bundan xotirjam bo'l degan va jannat qasamlari bilan val janna bu yerda nimadi tushib qolgan ekanda shu yerda ya'ni jannatni ko'rishamiz deganda qisqasi va'da bergan qasam ichgan keyin qasam ichdi shunday qilib keyin rostdan haligi o'lgan zahoti eri hasan eri aytgandek shu fotimani oldiga fotima bin husaynni oldiga o'sha abdulloh ibn amr ibn usmon xuddi shu eri sifatlagan holda kelgan ekanda otda sochini tarab choponni kiyib o'zini ko'rsatib kelgan <laughs> <laughs> va fotimaga qaragan ekan yengiishimari fotimaga qaragan tari u yuzini yopgan ya'ni fotima yuzini yopgan ya'ni qarama menga ka deganda endi keyin xullas o'sha odam fotimaga odam jo'natgan ekan qarang ya'ni eri yani, like yani, o'lgan ayolga shama qilib sochi qo'yish joizda ya'ni iddasi tugab ketsa masalan bildirib qo'y menga deganday qilib boshqa qilib ochiqchasiga sovchi qo'yolmaydiyu eri o'lgan ayolga lekin shama joiz shunday qilib bu odam ham abdulloh ami usmon shama qilib sovchi qo'yyapti ha bizni sizni yuzingizga hojatimiz bor yuzizga yaxshi qarang deb qo'ydi ya'ni o'zida ovontirmang deb qo'ydida keyin haligi qo'lini bo'shatgan ekan ya'ni haligi no bu janozada bo'lyapti endi er o'lgandan keyin ko'p vaqt o'tmay haligi ayol yuzini yopib oldiyu erini va'dasiga binoan bu erkak bitta xushomad qilganda shunday qo'lini qo'yib yubordi deyapti yuzidan ya'ni yuzini ochib yubordi va u erkak undan buni bildi demak niyati bor bunga tegishga keyin haligi ayol halol bo'lgandan keyin iddasidan chiqqandan keyin shunday odam jo'natgan sovchi qo'ygan haligi abdulloh amiri usmonu fotimaga fotima qasamim qanday bo'larkan degan ya'ni o'zi bo'ldi mana ish pishdi demak ana shuning uchun ham aytamizu ayollarni va'dasi o'sha eri o'lguncha o'zi uncha munchasi chidamaydi jannatda ko'rishamiz deganlar aksari faqat qasamini o'ylayapti yani, qarang qasam ichib qo'yganda yo tegmayman jannatda ko'rishamiz qasamim qanaqa bo'lar kan deyapti shunda haligi bolvochcha odam bo'lganda abdulloh ibn usmon senga degan haligi qullar ozod qilaman sadaqalar qilaman deb qasam ichgandiyu erim o'lsa har bir o'sha qullaringni evaziga ikkiadan qul beraman men kerak bo'lsa degan qasamingni oqlayman men deganda va har bir narsangni evaziga o'sha qasam ichganingdagi narsalar evaziga men ikkita qilib beraman ya'ni men qasamingni kaforatini beraman demoqchi bo'lyapti shunday qilib o'sha ayolni qasamlariga kaforatini evazini bergan ekanda uylanib olgan ekan u ayol tegib ketgan ekan va keyin u odamga o'sha muhammadi qosim va ruqaya degan odamlarni tug'ib bergan ekan endi buni ibrat tarzida keltiryaptilarmi yoki u ayolni bir maqtovi tarzida keltiryaptilarmi qiziq bu nima uchunligini aytmayaptilar endi bir qisqasi ayollarni o'shanaqangi katta gapiga uchmaslik kerak va ayollar ham o'zicha katta gapirmasligi kerak shu uchun bir keltiryapti shekilli bo'lmasam bu ayol masalan oddiy ayol emas bu hozir rasulullohni nabirasini qizi bo'lyapti bu endi fotima bin husayn ibn ali ibn alitib lekin endi ayol barbir ayollarda yana o'i shunaqa rostdan ko'ryapmizda senda kim bor degan ayollar ham erga tegib ketyapti uch yil to'rt yildan keyin qiynalib boshqa bo'lib erga tegib ketyapti keyingisi oysha bintu tolha ibn ubaydillah ibn usman uning onasi kulsum bintu abu bakr as siddiq demak onasi tomonidan abu bakrni nabirasi bo'lyapti otasi tomonidan kim tolhat ibn ubaydillah qizi yani bo'lyapti bu kishi juda go'zal ayol bo'lgan ekan unga musab ibn zubayr uylangan va musab unga besh yuz ming dirham mahr bergan ekan katta pul endi bu besh yuz ming tilla tanga e, kumush tanga besh yuz ming va unga yana shuncha qo'shimcha hadya ham bergan ekan mahrdan tashqari demak bir million berganda bir million dirham va unga bir kun kirgan ekan uxlayotgan ekan u qarasa u haligi odam o'sha yuqoridagi muso abnu zubey uni oldiga endi xursand bo'ladi xotinim deb dur olib kelgan ekan dur uning qiymati yigirma ming dirham ya'ni haligien xotinim xursand bo'ladi deganda xotinini uyg'otgan ekan tur men senga dur olib keldim deganda oldiga ko'ksiga durlarni tashlasa bag'riga haligi xotin aytganki ha uyqum shirinroqdi bu duringdan degan ekan ya'ni bu degani shu darajada dunyoga berilmagan demoqchi bo'lyaptida va haj qilgan ekan u ayol oltmishta hajhir u ustida hacjirlarni havdajlar egarlar ya'ni hammasini sadaqa qilganda oltmish bitta karvon hajga sadaqaga olib ketgan oltmishta hacjrni ustida yani qancha taomlar uni narsalar va umrini oxirida hishom ibn abdumalikni oldiga kelgan ishom b abdumalik unga yuz ming berilishlik deb buyurgan ekan xullas bu yerda yani. bu kishini karamini saxovatini misol qilinyapti dunyoga berilmagan demoqchi bo'lyapti ya'ni keyingisi ummul banin bintu abdul aziz ibn marvon aziz ibn marvonni qizi banin bu uxtu amro amroning singlisi Alloh alam shu o'qiu umar bo'lishi kerakda umar ibn abdulaziz chunki ibn Marvon-ku. umar ibn abdulaziz ibn marvonda bu o'sha nima Ummul Banin ham umar ibn abdulazizni akasi e, opasi ya'ni yoki singlisi ya'ni. mayli ehtimol boshqa amro degan opasi yani, ham yoki singlisi ham yani, bo'lganda zarar yo'q xullas juda saxovatli ayollardan bo'lgan ekan aytar ekan hamma odamni nimagadir ochko'zligi bo'ladi meni ochko'zligim berishga degan ekan ya'ni nafaqaga har juma bitta qul ozod qilar ekan va olloh azi yo'lida bitta otliq sovg'a qilar ekan mujohidlarga ya'ni ot va baxillik daf bo'lsin baxillik bir ko'ylak bo'lsa ham men uni kiymasdim der ekan agar baxillik bir yo'l bo'lsa men u yo'lda yurmasdim der ekan keyingisi bintu bin ron bintunujay bu barbarlardan bo'lgan ekan barbarlar degan bitta qavm bo'lgan ya'ni uni Mahdi sotib olib unga uylangan u Mahdiga hodiy va roshid degan o'g'illarni tug'ib bergan va u ayolda shunaqangi katta kirimi bo'lgan ekan g'allasi g'allasi degani ya'ni o'zini bir biznesi kirimi. 260 yuz oltmish al ya'ni ikki yuz million bu to'g'ri to'g'ri ikki yuz oltmish million dirham kirimi bo'lgan ekan qayerdan kirimi bo'ladisa yerlari bo'lgan uylari bo'lgan ijaraga bergan bog'rog'lari hosil olgan ikki yuz oltmish million dirham kirimi bo'lgan ekan ya'ni yillikda endi bu muhammad ibn sulaymon basraga voliy bo'lganda unga yuzta xizmatkor sovg'a qilgan ekan har bir xizmatkorni qo'lida bittadan kosa kosa to'la tilla kosa ya'ni miskdan to'la bo'lgan endi qarang islom tarixida shunaqangi darajada boylik zamonlari o'tgan bitta ayolga shuncha narsa berib yuboryapti qarang mahrga yoki shunga o'xshagan narsalarga sovg'a qilib va undan shuncha mol mulkni qabul qilgan ekanda keyin unga maktub yozgan ekan olloh seni af etsin sen bizga bu qilgan ishing nimaga bo'ldi biz sen haqingdagi fikrimizga shuncha qildingmi agar biz sen haqqingdagi fikrimizga shunday qilgan bo'lsang sen o'zi qiymatni bizga urib qolibsan ya'ni kam beribsan agarda e, sen bizga moyilligi uchun qilgan bo'lsang biz sendan bundan ko'pini istagandik ko'pini o'ylagandik degan ekan xullas o'shanda shu ayol o'lganda horun rashid belini mahkam boylab u kishini tovutini ko'tarib yalangoyoq yurib qabristonga qurash qabristoniga olib borgan ekan endi mayli bu odamlarni endi turib turib o'ylab qolasiz o'zi yozganmi xotini yozganmi bu kitob o'ylab qolasiz nima kerak bir ibratlik narsani keltirsa yaxshi bo'lardi yani keyingisi zubayda bintu jafar ibn mansur bu kishi mansur zamonida tug'ilgan endi undan qizig'ini keltirdi <laughs> mansur uni deydi raqsga tushirtirardi deydi va aytar ekan qizig'i endi raqs aslida islom tarixida bo'lgan rostdan shuning uchun ham arablarni haqqida kofirlarda ana shunaqangi yomon tushuncha qolib ketgan bitta bunday tagidan nimasi ko'rinadigan niqob ko'rinadigan ayol haligi badani ko'rinadigan ayol raqs tushib yotadi dumbira cholib ana shunaqangi tushuncha arablarni haqida musulmonlar haqida balki kofirlarda tushuncha borku shunaqa o'sha mansur xalifa mansur o'sha zubayda ibnjafar ib mansurni deyapti raqs tushib turar ekan sen zubdasan ya'ni qaymoqsan ekan sen qaymoqsan ekan keyin shu uchun unga shu ism g'olib bo'lib ketgan ekan qaymoq degan ism va u jafar deyiladi katta xalifani onasi bo'lgan u ya'ni va amatul aziz deyiladi uni hoshimni qizlari ichida abbosiylar qizlaridan xalifa tuqqan shu ayoldan boshqa hech kim yo'q ya'ni abbosiylarni xalifalaridan birini tug'ib berganda shu xalifa bo'lgan shuni bolasi shuning uchun endi bu yerda keltiryaptilar bizga notanish endi bular ehtimol shu j zamonida bir mashhur ayollar bo'lgan shekilida endi shuning uchun ham keltiryapti ularni ko'p yaxshiliklar bilan ma'ruf bo'lgan ekan shunga qaramay raqqosa bo'lsa ham masalan masalan ko'p olimlarga faqirlarga yaxshilik qilar ekan va makka va haromayn yo'llarida ko'p uning ta'siri bo'lgan ekan ya'ni uzoq uzak, uzoqlardan suv tortib kelgan ekan haramga katta haramga xizmat qilgan ekanda suv tortib kelib yani haramga shu haligi obod qilgan ekan haramni endi aslida buni o'zi lekin fazilatni bermaydi masalan johillar kofirlar ham qilganda uni haramni obod qilishlikda alloh taolo oyatda aytganya'ni haromni obod qilish sizlarga endi nima u shu me'yormi deganda insonni iymoniga masalan qarasangiz haligi binladinni oilasi ham haramni yaqin yaqingacha obod qildi haraomni atrofidagi hamma minoralarni o'shala qurgandi oxiri oli soat keyin buzib tashadi mana bular hozir hamma yoqni tekislab keyin katta bitta o'rniga soat qurib qo'ydi makkani atrofida aksar joyda o'sha binladdinni otalari qilgan qarindoshlar ya'ni yaqin yaqingacha ham o'sha orqasida binladdin yozilganlar ishlab yurardi makkada keyinchalik amerikani bosimi bilan olib tashladi ularni hammasini yani bu, yani, ishdan endi buni o'zi lekin iymonga dalil bo'lmaydi demoqchiman ya'ni mayli katta ishlar qilgan ekan deyapti shunday deb keyin yana shunaqangi ishlarini maqtabdi keyingisiga o'taveramiz aliya bintul alya uning onasi umvalad ya'ni onasi cho'ri bo'lgan umvalad degani uning ismi o'zi maknuna bo'lgan ekan mahdiyga uni sotib olingan yuz ming dirhamga qimmatbaho cho'rilardan yoki sho'rilarni bolalaridan bo'lgan ekanda u o'sha aliyani tug'ib bergan keyin cho'ri unga juda chiroyli ayol bo'lgan ekan kelishgan komil aql adobdan va o'zini bir iffatini saqlagan ayol bo'lgan ekan deyapti peshonasi juda keng xunuk darajada keng bo'lgan ekan ke, bu ayolni peshonasi katta bo'lgan ekan keyin o'sha peshonasiga ke, haligi nima deydiku bizda bunday peshonaga qo'yiladigan arablarda ham shunaqangi qadimda bo'lganku aylantirib osilinadigan peshonaga tojimi endi nima deydi uni o'shanga o'xshagan narsa javhar durlardan bezab peshonasini kengligini yopish uchun taqib yurar ekan u ayol peshonasini kattaligini yopish uchun bunday peshonasiga aylantirib shundan keyin o'sha narsa arablarga urf bo'lib ketgan ekan o'sha peshonasiga aylantirib bir narsani haligi lashli ushti shaqir shuqur qilib taqib olish o'zi yo'q bo'lgan ekan deyaptida de, o'sha ayol boshlab ekan peshonasi kattaligidan lekin ko'p namozxon ayol bo'lgan tinmay mehrobni lozim tutib qur'on o'qirkan va ziynatlarnib o'ziga qarar ekan aytar ekanki olloh nimaniki harom qilgan bo'lsa unga halolda evaz bor ya'ni haromga olloh muhtoj qilmagan osiyni hamma halol narsa bilan ham inson o'zini uh, qondirsa bo'ladi ya'ni ziynatga nima boshqa narsaga ehtiyojinimi ekan va aytar ekan ollohim men bir harom ishni qilsam meni kechirma der ekan qiziq bu gapi ham <imdansız> endi şey yaxshi tushunsak gapini qilmaganman deganda o'zi harom ishni işte. shu darajadaki agar qilib qo'ysam kechirma kerak bo'lsa degan bu degani qilmaganman men harom ishni işte, demoqchi va agar meni bir lag'u g'ij gıc g'ijlasa men rasululloh sollallohu alayhi vassallamdi nabimni eslyman o'shandan tiyilaman der ekan demak rasululloh nasabi lan bo'lganda lag'u bilan hech shug'ullanmaganman deyapti ya'ni va shoir bo'lgan ekan har xil she'rlar ham aytgan ekan kim yerda bavron bintul hasanni shuja umul umul mutadir keyin madinadan makkadan obidlarni keltiribdi bular bizga kerak emas faqat bu yerda mana beshrul hofini singlisi qissasi bor shuni o'qiymiz o'bshrul hofi beshul hofi kim imom imomad zamonlarida beshir degan bir yalangoyoq zohid bo'lgan hofiy degani yalangoyoq degani o'shaning uchun o'shani beshr hofiy deyilai o'shani bitta singlisi bo'lgan juda taqvodor ayol bo'lgan shuni qissasi keltirilyapti mana imom ahmadni o'g'li abdulloh ibn ahmad ibn hambaldan keladi bir kuni eshikni bir kishi taqirlatdi men chiqdim qarasam bitta ayol otamni oldiga kirishga izn so'rayapti izn berdim deydi ayol aytgan ekan imom ahmadni oldiga kelib men kechasi chiroqda kiyim to'qiyman chiroqda kiyim to'qib sotadi gohida chiroq o'chib qoladi oy nurida shulasida to'qiyman menga shu oy nurini shu'lasida to'qigan kiyimim bilan chiroqni yorug'ligida to'qigan kiyimimni o'rtasini aytib ay shuni ay, farqini ajratib sotishim kerakmi degan endi savol bu yerda shunday bo'lyaptiki ma'lumki oyni nurida to'qiganda yaxshi to'qolmaydi chiroqda to'qigandek tabiiyki xunukroq chiqishi mumkin sifatsizroq chiqishi mumkin shuning uchun shu darajada taqvodor ayol bo'lgan ekanki shu ikalasini ham bozorga olib chiqib sotaman manosini oyni nurida to'qiganman manosini chiroqni nurida tabiiyki aytyapmiz chiroq nurida to'qigan yaxshiroq bo'ladi oy nurida to'qiganidan shuni endi aytishim kerakmi odamlarga deyapti uning uchun men chiroqni nurida to'qiganman oy nurida shunda imom ahmad aytgan ekanlarki agar senda shuni ikkalasini ajrata oladigan farq bo'lsa aytishing kerak degan ya'ni o'zing sezyapsanmi farqini ishni işte, egasi biladiku farqini to'g'rimi agar ikkalasini o'zing ajratib olsang aytishing kerak degani endi bu masalani biz boshqa hamma hayotdagi sohalarga olamiz masalan bir narsalar borki uni farqini men bilmayman ustasi biladi farqini men bilmayman masalan xitoy telefon bilan original o'sha zavoddan yaponiyadan koreyadan chiqayotgan telefonni qarasangiz men bilmayman lekin mutaxassisi biladimi shuni shunday qarashda yopiladi demak ana shuni bilgan odam soxtasi bilan haqqoniysini aytib sotish kerak bo'ladi nimani bo'lsa ham hozir mana shunisini so'ryaptida endi bu beshu hofiyni singlisi bo'lgan shu ayol shunday savolni so'ragandan keyin imom ahmad o'g'liga aytgan ekanlarki yoki o'sha ayol ya'ni hali savol davom etyapti ekan yani. ey abu abdulla ya'ni imom ahmadga aytyapti kasal odam ingras ingrashi shikoyatmi ya'ni masalan og'rib ingraydiku kasal odam in inqillaydi shu ollohga bir arz qilib shikoyat qilish bo'lib qoladimi degan shunda imom ahmad aytgan ekanlarki shikoyat bo'lmaydi deb o'ylaymanu lekin ollohga shikoyat bo'lish bo'ladi baribir degan ekan ya'ni baribir ollohga qilish bo'lsa ham ingrash baribir allohga bo'lsa ham shikoyat endi ollohga shikoyat aslida ba'zida joiz masalan yaqub alayhissalom deganlar ollohga qilaman shikoyatimni deganlar lekin haligi rivoyatlarda kelgan maloaa yozadi shuni baribir ingrayapti deb shu ingramagan ham yaxshi shuning uchun deyilgan yozadi aytdikku o'zi bu to'g'risida bitta hadis bor ingrash ham ana shunaqangi shikoyat degan lekin zaif hadis shu imom ahmad o'zlari o'layotgan chog'larida deyilgan bir kishiga shu bir kishi shu hadisni imom ahmadga aytganda hadis, hadis zaifligini bilib tursada imom ahmad lekin ingramay o'lgan chunki o'sha ingrash garchi haqida uni haqida kelgan hadis zaif bo'lsa ham lekin men endi shuni deb zaif hadis bo'lsa ham amal qilmay ya'ni amal qilmay o'lib qolmay deganda yig'lamay ingramay o'lgan ya'ni shunda haligi ayol <laughs> chiqib ketgan qisqa savollarini so'rab <laughs> shundan keyin imom ma o'g'liga aytgan ekanlar <laughs> ey bolam bu ayolni <laughs> izidan tush qayerga kiradi borib qarachi deganlar endi niqobda bo'lganda tanimagan hech kim bir kim birov birovuna o'g'li aytadi men orqasidan tushdim shu ayolni deydi qarasam beshirdi uyga kirib ketdi beshir hofini qarasam o'sha beshir hofini singlisi ekan qaytdimda otamga aytdim shunaqa bo'ldi de dedim shunda e imoamad aytgan ekanlar bunaqangi ayol bunaqangi gaplar o'sha beshirni singlisidan boshqadan chiqishi o'zi mumkin ham emas degan ekanlar ya'ni shu darajada taqvodor ayol bo'lganda shunaqangi darajada daqiq hayotidagi narsalariga e'tiborli bo'lgan ya'ni endi yani mana boshqa bir vivoyatda boshqacharoq kelgan abdulloh ahmaddan keladi bu ham muhho yoki shunga o'xshagan ismi bo'lgan ekan uni muhtami yoki shu ayol qisqasi beshirni singlisi otamni oldiga keldi aytdiki men shunday ayolmanki mening bor pulim o'zi ikki dinoq bir dinoq bir kumush tangani oltidan biri demak ikki dinoq qancha bo'ladi bir kumush tangani oltidan ikki qismi meni o'zi kirimim shu deyapti bor pulim men shunga paxta sotib olamanda paxtani ip qilib to'qiyman paxta sotib olarkanda 2 dinoqqa, ya'ni uni keyin ip qilib ekan paxtani keyin uni olib chiqib yarim dirhamga sotaman demak foyda qilyapti-da qilyaptida mana Ya'ni u foyda ham qancha foyda endi 2 dinoqni 3 dinoq qilib sotyapti o'zi nima dedik 2 dinoq qiz bir dirhamni oltidan biri oltidan ikki qismi bo'ladi ikki dinoq degani bir dirhamni oltidan ikki qismi endi bu hozir bozorga olib chiqyaptida qanchaga sotyapti shuni yarim dirhamga sotyapti demak qancha foyda qildi qancha foyda qildi oltidan ikki qismini dinorga paxta sotib olyaptida a shuni yarmini oltidan uch qilib ya'ni bozorga olib sotyapti xullas bir dinoq foyda qilyaptida bir dinoq bir dinoq foyda qilib sotyapti shuni endi o'sha bir dinoqqa men bu haftadan bu haftagacha ishlataman shuni deganiga qarang haligi sarmoyasi bor yo'g'i aylantirayotgan puli ikki dinoq bo'lgan ekanda uni bir dinoqini foyda qiladida o'shani bir haftaga yetkazar ekan endi aytyaptilarki ibni tohir degan odam mash'ala bilan amirlardan bo'lganda bu odam meni uyimni oldidan o'tib qoldi o'tirib o'sha yerda odamlarni ishlari bilan gaplashib qolib ketdi men o'shanda mash'alasini shulasini g'animat bildim o'zini uyida yoqishga endi mash'alasi ham yo'q bo'lgan oyni nurida to'qisa to'qigan chiroqda to'qisa to'qigan endi bir mash'ala kelib qoldi deb o'sha yerda amirni shu'lasini mash'alasini shu'lasini tagida to'qib olyapti ip to'qidim bir necha aylana ip to'qidim deydi so'ngra mendan mash'ala g'oyib bo'ldi ketdi ya'ni shunda bildimki Alloh buni mendan so'raydi ya'ni nimaga birovni mash'alasini yorug'ligini tagida to'qiding endi qarangda aslida bu narsa masalan bir tasodif uni to'qsin, to'qimasin aslida unga hech u podshohga yoki amirga uni zarari yo'q lekin shu darajadagi, shu birovni haqqi degan narsani shu darajada rioya qilgan endi masalan hozirgi zamonga tushursak shu narsani ko'pincha hozir odamlar e'tibor qilmaydi masalan bir joydan o'tib ketyapsiz, tasavvur qiling Wi-Fi ochi kirib olib turib endi ha deb narsalarni yuklab shunga bir ha deb narsalarni ko'raversangiz joizmi ha ochiq ekanku deb ana shunga o'xshagan masalalarni shunga qiyoslasangiz bo'ladida ochib qo'ygani bilan birovni mulkida u baribir mana shu paytda odam o'ylash kerak shuni ehtimol qullashn bilmagandan ochib qo'ygandir masalan boshqadir shunga <laughs> o'xshab hozir mana bu ayol ham shuning uchun ishlatishga ishlatdida mashaladan foydalanib ochiq turgan ekan deb keyin o'zicha o'zi o'ylayapti endi alloh mendan so'raydi meni shu narsadan xolis qiling ya'ni meni bir ijozat shungamenga bir fatvo bering deyapti olloh sizni xolis qilsin degan shunda imom ahmat aytgan ekanlar o'sha ikki dinoqing borku bor pul aylantirayotgan o'zi bu ayol avvaldan masalasini aytib oldiku o'zi ikki dinoq pulim bor undan bir dinoq foyda qilib bir haftada zo'rg'a shuni yetqazaman keyin dedi endi imom ahamad aytgan ekanlar o'sha ikki dinoqni ham chiqarasan hech qanday sarmoyasiz qolasan to olloh senga undan yaxshisini evaz bermaguncha deb patvo bergan ekanlarm taqvo qilmoqchi bo'lsang ana shunday qilasan degan o'sha amirni mash'alasini tagida to'qigan narsangni olib chiqib sadaqa qilib yuborasan o'zi ikki dinoq u bor sarmoyasi shu edi uni bir so'm pulsiz qoladi endi nima qilaman desa endi olloh senga evoz bergancha keyin sabr qilasan degan endi hozir odamlarda bu darajada qiyinchilik yo'q masalan ishingizni tark qiling shariatga to'g'ri kelmaydi desangiz en qanday yashayman deydi aslida mana shu hozir ayol so'raganidek hech vaqosiz qolmaydi hech qachon lekin shunday bo'lsa ham baribir ko'zi yetmaydi alloh rizqini beradi degan narsaga taqvo qilsam menga bir rizq beradi degan narsaga odamlarda bu taqvo iymon zaifligidan xullas shu ayol ham hozir o'sha beshuhoini singlisi bo'lgan ya'ni mana yana bir obida haqida kelarekan bir ayol obida ayollardan biri ibrohimul havosdan so'ragan ekan men qalbimda o'zgarish sezyapman ya'ni alloh bilan muomalam o'zgarib qoldi avvalgidek hushu qilolmay qoldim degan holatim ham o'zgarib qoldi deyapti nimaga bunday bo'ldim degan haligi ibrohimul havos bu ayolga aytgan ekanki o'zingni tekshir degan ayol aytibdiki men o'zimni tekshirdim hech vaqo ko'rmadim degan shunda ibrohim ul havos aytgan ekan haligi mash'ala kechasini ham eslamaysanmi degan ha eslayman mash'ala kechasini degan nima bo'lgan mash'ala kechasi ya'ni o'sha yuqorida aytilingandek bir mash'alani tagida birovni mash'alasini tagida ish qilib qolganda ana shuni aytilinyapti ana shuni birovni mash'alasinin foydalanib ish qilganing uchun qalbing o'zgarib qoldi alloh taologa degan mana shu o'zgarishing shundan degan haligi aaadi shundan keyin yig'lagan ekan aytgan ekanki ha to'g'ri men uyni tomiga chiqib kiyim to'qirdim ipim uzilib ketdi bir kun shunda sultonni mash'alasi o'tib qoldi shunda o'shaning mash'alasini yorug'ligida ipimni topib ulab oldim mana qarang qorong'ida qorong'uda to'qirkanda sultonni mash'alasini tagida keyin ipini ulab oldi endi so'ngra o'sha ipni to'qiyotgan kiyimimga qo'shib yubordim tikibuordim keyin ko'ylak tikdim shuni va shuni keyin kiyib yurdim deb keyin turgan ekanda ko'ylagini yechib aytgan ekan ey ibrohim agar shuni men sotib yuborsam endi keyin pulini sadaqa qilsam qalbim shu soflikka qaytadimi degan ekan ibrohimul ul inshaalloh shunday degan ekanlar ya'ni agar endi shu kiyimingni olib sotib yuborsang yoki sadaqa qilib yuborsang pulini qalbing avvalgi holiga qaytadi degan endi bu juda mayda narsa ko'rinadiyu lekin bu misol endi o'tmishdagilarni shu darajada taqvodor bo'lganligi shundan endi ularni olloh bilan muomalasi boshqacha bo'lgan ya'ni yana bir misol mana bag'dod ahlidan bir ayol juda taqvodor o'zini nafsini hisob kitob qiladigan ayol bo'lgan ekan ko'chada ketayotganda orqasidan bir erkak kelibdida yelkasini bir chimdibb olgan ekan tegachoqlik qilganda haligi ayolga haligi ayol shundoq erga kelib aytgan ekan olloh haqqi sendan so'rayman rostini ayt nima qilding bugun qaysi gunoh qilding eriga aytyapti nima gunoh qildingiz bugun rostini ayting degan shunda er aytgan ekanki ha bitta ayolni yelkasini chimdib oluvdimda degan ekan eri shunda ayol aytgan ekanki ha ana shu uchun meni ham yelkam chimdildi shunda haligi ayolga aytilgan ekan qayerdan bildingiz u eriz gunoh qilganini deganda aytgan ekan men doim olloh bilan muroqabada yuraman nafsimdan ehtiyotimni olib yuraman Yani, nima qilyapman nima qo'yyapman hamma ishimni tahlil qilib yuraman deganda shunda men bitta begona erkak kelib meni yelkamga teginib tegachoqlik qilib ketgandan bildimki men o'zim tomonidan emas erim tomonidan ushlandim ya'ni eri nimadir qilgan uni kasofati xotinidan kelyapti ya'ni eri bittani xotiniga tegichoq'lik qilgan uni kasofati qayerdan kelyapti uni o'zini xotiniga tegichoqlik qilinyapti endi mana ana yani shundan bildim degan ekan yana bir mana kufalik obodalardan bir misol sufyon savriyni onasi bu adashmasam mana ummu hassan degan o'sha şey, sufyon savriy onasi adashmasam juda mushtahida ayollardan bo'lganlar sufyon savriy u kishini oldiga kirganlar uylarida qirqilib yotgan bir parcha buyra hech vaqo yo'q boshqa shunda sufyon savriy unga aytgan ekanlar agar mana bu ba'zi amakilaringizga bir maktub yozsangiz bu holatingizni to'g'irlab o'nglab berishardi yirtilib yotgan bir buyrada yotibsiz holatingizni o'nglab berishardi degan shunda o'sha onalar aytgan ekan ey sufyan men o'zimning ko'zimda buyuk edim qalbimda shu soatdan avval men katta edim ya'ni haligi kirib sufyan sabriy u kishini oldiga u kishini bechora sanayaptiku shu bechora sanamasingdan avval mendan baxtli odam yo'q edi deganda rostdanda bitta odam masalan tuppa tuzuk yashab yurgan joyida kirib turib voy bechora voy bechora qilaversangiz o'zini baxti qaroq hisoblab qoladi shuning uchun ham aytyaptiki sen kirib shu gapni gapirmasingdan avval hech narsani men sezmagandim ham degan men dunyoni egasidan so'ramayapman endi egasi emas bo'lgandan qanday so'rayman degan ya'ni dunyoni egasidan so'ramayapman degani ollohdan so'ramayapman dunyoni ollohdan so'raganmi yo'qman a dunyosi dunyoni egasi bo'lmagan odamlardan nimaga dunyoni so'rayman men degan ey sufyon allohga qasamki menga biror vaqt kelsa men o'shanda ollohdan boshqa narsa bilan mashg'ul bo'lishni istamayman degan sufyon shunday yig'lagan ekanlar sufyon savriy va o'sha sufyon savriyni onasi u kishiga aytgan ekanlar ey bolam ilm talab qil mana men senga ip to'qib kifoya qilaman degan hozir odamlarda endi ayollarda qarasangiz aksi bo'ldi endi shuncha yil o'qiding yetadi bolam qarigan chog'imizda bizga ham qara endi deb haligi tuppa tuzuk o'qib o'tirgan odamni yo'ldan urib o'tiradi fitna qilib unga suyon sariyni onasi qarang nima deyapti ey bolam ilm o'qisen degan men senga kiyim to'qib ya'ni kiyim sotib ip to'qib yordam beraman degan ey bolam agarda o'nta harf yozsang boshqa vivoyatlarda o'nta hadis deb kelgan nima yozganingga qara nafsingga bu seni nima foyda berganiga qaragin agar senga shu ziyoda qilayotgan bo'lsa yaxshi agar ziyoda qilmayotgan bo'lsa bilginki u senga foydasi yo'q senga qarshi hujjat degan ilm olishing nimani yozyapsan qara deganda va umu hasan iibn solih kechaning uchdan birini qoyim qilar ekan va kechayu kunduz boshqa vaqt kechalarini yig'i sig'i bilan o'tkazar ekan o'sha kishi olamdan o'tganda keyin hasan ham o'lgandan keyin tushda ko'rilgan ekan unga aytilgan ekan onangizga nima bo'ldi nima darajalarga erishdilar deilsa, u kishi aytgan ekanlarki uzoq vaqt yig'ilari evaziga abadiy sururga erishdi xursandchilikka degan ekanlar bir ayolni bir xizmatkor quli gunoh qilib qo'yibdi shunda haligi ayol qulini savalab qamchi bilan uraman deb quvlab ketgan endi yaqin qolgan joyda qulini urishga qo'lidan qamchisini otib yuborgan ekan haligi ayol aytgan ekanki taqvo biror kishiga nafratini o'chini olishlikka qo'yib bermaydi ya'ni endi bu suyan onasiga taalluqli gap emas boshqa gapga o'tib ketdi maqsadlari endi tarixdan shunday bir misol keltiryapti taqvodor odam o'ch uç oluvchi bo'lmaydi odamda agar taqvo bo'lsa hech qachon taqvo odamni uchini olishga qo'yib bermaydi kechirimli bo'ladi taqvodor odam masalan rasulullohni siyratlarida ko'rdik hech qachon o'chlarini olmadilarku makka ahlidan yusuf alayhissalom akalaridan uch olmadilar masalan qo'lga tushganda shunday deb qisqasi qulini uraman degan joyda qamchisini otibyuborgan ekn haligi ayol mana yana bir obida ayol kechalari uxlamas ekan ozgina uxlar ekan shunda unga dashnom berilgan ekan nimaga uxlamaysiz desa aytgan ekan o'lim va qabrda uzoq yotish mo'minga uyquga kifoya degan ekan hali ko'p uxlaymiz deganda hozir uxlaydigan vaqt emas hali qabrga kirsak ko'p uxlaymiz degan xo'p xullas shunday qilib yana bir mavzu bo'ladi hali bu shu bilan keyingi kitobimiz inshaalloh o'tgan darsda keyingi darsda yakunlashga harakat qilamiz keyin mana basradik obidalar robiyatul adaviya shunga o'xshagan ayollardan yana misollar ba'zi misollar keltirar ekanlar shu bilan keying kitobimiz yakunlanadi allohu alam